Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. MyHouse sizni kuzatib borayotganlar, hurmatli obunachilar. Bugungi video obzor Novostroyka dom 8 qavatli 6-chi qavatda joylashgan 3 xonali kvartira. Kvartiraning umumiy kvadraturasi 82 kvadrat metr. Mebel va texnikalari bilan jihozlangan, shu holatda sotiladi. Mana ko'rib turgan joyingiz oshxona. Goodwill firmasiga tegishli bo'lgan texnikalar bilan jihozlangan. Va xol. Dam olish uchun mo'ljallangan joy. Bu joyda televizor o'rnatilgan va xonalarning joylashish tartibi. Prixoshkadan kirishimiz bilan o'ng tarafda bolalar uchun ajratilgan xona, oldida zal, sanuzel va ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. Bolalar uchun ajratilgan spalniy komnatani ko'rinishi. Bu joyda zal joylashgan. Zal razmeri uzunligiga 5 metr va eniga 3,5 metrni tashkil qiladi. Turistik mebel bilan jihozlangan, ko'rib tursizlar, sifatli. Bu joyda televizor o'rnatish uchun rezetkalari bor. Joyda sanuzel joylashgan. Va ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. Patalok balandligi 3 metr 10 santimetr. Demak, bu 3 xonali kvartira Novostroyka domda joylashgan 8 qavatli Yashnobod tumanida orientir Ashxobod parki. Kvartiraning umumiy kvadraturasi 82 kvadrat metr. Bu kvartiraga qiziqqanlar 99 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.